Assalomu alaykum, mening aziz yurtdoshlarim va vatandoshlarim. Qanday, sog'u omonmisizlar? Meni she'rlarim uchun qimmatli vaqtingizni ajratib ko'rib eshitayotganingiz uchun katta rahmat. Men sizlarga tanu sog'lik, uzoq umr tilayman. Men bu yozgan yangi she'rlarimni qo'limdan kelgancha sizlarga ilindim va sizlarga yetkazishga harakat qilyapman. Men ba'zi bir she'rlarimni qo'shiq qilib qo'ldan kelgancha aytib beraman. To'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Endi hozir sizlarga yozgan bir she'rimni qo'ldan kelgancha qo'shiq qilib aytib beraman. Bir eshitib o'zinglar baho bergaysizlar degan umiddaman. Buni sarlavhasi "Bo'l bir on" deb yozdim. Talpinar dil sen tomon, bu tanamga sig'may jon. Talpinar dil sen tomon, bu tanamga sig'may jon. Yuragim bo'ldi-ku qon, kel men bilan bir bo'l bir on. Yuragim bo'ldi-ku qon, kel men bilan bo'l bir on. Bu xayol bir sen bilan, bo'laylik endi bir tan. Ko'rmasam chidolmayman, kel men bilan bo'l bir on. Ko'rmasam chidolmayman, kel men bilan bo'l bir on. Aqlu xayolim olding, bu yurakka o't solding. Aqlu xayolim olding, bu yurakka o't solding. Kelgin men birla qolgin, kel men bilan qol bir on. Kel men bilan birla qolgin, kel men bilan qol bir on. Shoshib urma, ey yurak, sen hali menga kerak. Shoshib urma, ey yurak, sen hali menga kerak. Boshqalardan sen bo'lak, kel men bilan bo'l bir on. Boshqalardan sen bo'lak, kel men bilan bo'l bir on. Kechalar qochdi uyqu, vo ajab qanday tuyg'u. Kechalar qochdi uyqu, vo ajab qanday tuyg'u. Dilimga solma qayg'u, kel men bilan bo'l bir on. Dilimga solma qayg'u, kel men bilan bo'l bir on. Bu sevgi o'ti yomon, kuydirsa qo'ymas omon. Bu sevgi o'ti yomon, kuydirsa qo'ymas omon. Mening sevgim chin inon, kel men bilan bo'l bir on. Mening sevgim chin inon, kel men bilan bo'l bir on. Talpinur dil sen tomon, bu tanalarga sig'may jon. Talpinar dil sen tomon, bu tanlarga sig'may jon. Yurakni qo'ymasdan qon, yurakni qilmasdan qon. Kel men bilan. Birla bo'l bir on. Kel men birla bo'l omon. Bir on. Kel men birla bo'l bir on, bo'l bir on. Uzr, oxirida jicha adashib ketdim. Sizlardan shuning uchun uzr so'rayman. Endi sizlarga yana bitta she'rimni qo'shiq qilib aytib bermoqchiman, qo'ldan kelgancha. Buni sarlavhasi "Xato qilibman" deb. Bilmayin men xato qilibman, yana bilmay nido qilibman. O'z o'zimga jafo qilibman, bu yurakni o'yib tilibman. O'z o'zimga jafo qilibman, bu yurakni o'yib tilibman. Xatolarim keyin bilibman, bu gardanga gunoh ilibman. Men kimlarga jazo qilibman, bilmayin men xato qilibman. Men kimlarga jazo qilibman, bilmayin men xato qilibman. Afsuslarim bo'ldi endi kech, muammolar endi o'zing yech. Bu xatolar takrorlama hech. Kechir Robbim, xato qilibman. Bu xatolar takrorlama hech. Kechir Robbim, xato qilibman. Ikki ko'zim ko'r bo'lgan ekan. Bu hayotda ham bo'lmasmikan bekam. Kechir meni yaratgan egam. Bilmayin men xato qilibman. Kechir meni yaratgan egam. Bilmayin men xato qilibman. Bu bosh toshga borib urildi. Shaytonni yo'liga burildi. Ishlarim ham ortga surildi. Tangrim kechir, xato qilibman. Tangrim kechir, xato qilibman. Tavba qilib yuvay gunohim. O'zing eshit bu meni ohim. Qayrildi-ku mening qanotim. Kechir Robbim kechir, xato qilibman. Qayrildi-ku mening qanotim. Kechir Robbim, xato qilibman. Mening yo'lim tuzoq bo'ldi-ku. Rahmon yo'li uzoq bo'ldi-ku. Azobingga yurak to'ldi-ku. Kechir endi, xato qilibman. Kechir endi, xato qilibman. Eshitganlar murodiga yetsin. Endi sizlarga yana bir she'rimni o'qib eshittirmoqchiman. Shu bilan sizlar bilan xayrlashaman. Buni sarlavhasi pul topgan yaxshi degan she'r. Hayotda mehnat bilan pul topgan yaxshi. Ko'p bilgan odamni aytishar baxshi. Odob aql bo'lsa odamni naqshi. Hayotda terlab pishib pul topgan yaxshi. Halol topgan noning shirin bo'ladi. Halol non yegan farzand yaxshi bo'ladi. Rizqingni ulug' qilib Xudo beradi. Hayotda mehnat bilan pul topgan yaxshi. Ba'zi odamlarni oshig'i olchi, ular hayotini birodar bilchi. Bu gaplarni, do'stim, quloqqa ilchi, halol topganlarni hayotin ko'rchi. Yengil pul topganlar sovurar pulni, baribir bu hayotda halol pul yaxshi. E'tiboringlar uchun rahmat. Meni qo'llab-quvvatlab, layk bosib, podpiska bo'lganlar, obuna bo'lganlar sog'u salomat bo'lsinlar. Meni tinglab tomosha qilganlar murod maqsadlariga yetsin. Xonadonida hamisha xursandchilik, quvonch, shodliklar arimasin. Umrlari uzoq bo'lsin, sog' salomat bo'linglar. Yana qayta video profillarim orqali ko'rishguncha xayr, aziz vatandoshlarim deb qolaman. Omon bo'linglar.